gap yo'q aktivga. Ketdi qani bitta beshga. O'zi katta rasmga oladigan vaqti kelib qolgan edi. Go. 15. Vay, bilya fiyalet o'tib ketdi. Tak, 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 tak. Banan bilan bitti x. 8 dozi. Üzüm bormikin? Banan. Vay, bilya hammasilar bo'ldi uji. Fiyalet bormi ikkita? İkkita fiyalet, ikkita fiyalet. İ bitti, bitti x qo'sh. X bitti, x qo'sh. Bitti qatoroqdan qo'shib yubor. Vay, bilya 100. Yepat 370 mingga. Ay suka. Biroz 15 20 larni qo'shib yorganda pizdes edi. Telegram link qani, hozir tashlayman. Shu spin tugab olsin. Telegram link uzoq qolishi mumkin emas. O'chirib tashlayman 1 minut 2 minutda, o'shaning uchun ketsa 1 minutdan emas, 10 sekund vaqtingizga ketadi. Sraz tashlagan vaqtim ustiga bosib o'tib, obuna bo'lib qaytib kelib olinglar. Keyin misol uchun stream blok bo'lishi mumkin do'stlar. Boshqa bo'lishi mumkin sabab bilan xullas o'chib qolsa stream topa olmay qolasizlar Telegram kanalda. Shuning uchun tashlangan vaqtni o'tib olinglar, keyin so'ramaysizlar mendan qaytib. Tak, hozir 60% 65% qaytdi tikilgan pulda. Super spin ko'rayapti bitti. Ya'ni 24 dan ortigan pulga olaman. 300 ming berib yubordingiz, suka. Ashu 300 mingni spin qilgan vaqtim berganda hozir zo'r ketar edi. Tak. Bunday qilaman to'zib sukani. Shu bilan 200 ga ketdi. Bos. Stream boshlanganiga 24 minut bo'ldi, aktiv zo'r. 24 minut ichida uje 530 ta aktiv. Stream oxirigacha 1,5 minut, 2 minut aktiv ushlasak. I, ishlar xarosh, yanachi. Uzum bormi, uzum? Xo'p, yashil bormi keyin ikkita? Voy, yibam bile. Yashil ishlamaysanmi-de? Rozigrish bo'ladimi bugun? Shu gapni qaytarib tursa, tilimga tuk chiqdi. Hozir. Podrobniy tushuntiraman, aktiv sal yana yig'ilib olsin. Podrobniy tushuntirib, konkurs qanaqa bo'lishi, kimlar yutishi, qanaqa qilib yutishini tushuntirib beraman, hozir mana shu spin tugab olsin. Tak, bitta spin qo'yapti. Berib yubor oxirida bir nima. Voy! Voy, onini seni. Voy, bilaymun qaraylar. Tak. Ikkita uzum ketmayapti-da orqasidan bitta banan ketmayapti. Hozir agar banan ishlaganda polibom orqasidan uzum tushardi. Uzum ishlasa bu tarafta ko'k ham tushishi mumkin edi, biling. Voy jalla. Chista ozani qo'pol qilib aytganda xuyet qildi bora. 3200 ming. Odam ko'p prosta sukun samozi nito bo'ladi. Shuncha iloji boricha so'kinmaslik kerakki, bu siqir tiqilgan qilig'iga bilan so'kinmaslikni ham iloji yo'q. Xullas, qaraylar. Yana qaytarib o'taman. Bugun konkursda zo'ri bor, ya'ni bir emas, ikkita konkurs bo'ladi. Birinchi konkurs 10 ta odam yutadi birinchi konkursda. Ikkinchi konkurs hamma qatnashuvchi yutadi. Ya'ni misol 1000 ta qatnashsa 1000 ta, 2000 ta odam qatnashsa 2000 tasi yutadi. Xullas hammaga pul bo'linib beriladi, yaxshi spin bor boshidan. Konkurs Telegramda bo'la, chatga qaranglar mana. Tashadim Telegram silkasini. O'tib 125. Voh, juoningna, bor ekansan u. Xullas. O'tib olinglar, silka turibdi, zakreplyonniy, qadargan. Ustiga bosib o'tib olinglar. O'chirib tashlayman silkani hozir. Konkurs Telegramda bo'ladi. Keyin negativlar bo'lsa, demo deydiganlar bo'lsa, Telegramga o'tsangiz istoriyasi turibdi pul ochilganigacha. Mana pulni ham streamdan keyin yechib tashab qo'yaman screenshotini. Ho, bila bitta ming ham bersa lekin hozir armonim qolmasdi bor. Straz chiqardim keyin. Bitta ming ham. Tak, tak, tak. Spin bor yana, joningizdan, blyad. 14 ta spinga o'z ko'tariladi mana.
14 spin'i ko'tarilib ketadi. To'g'risi silkani menga qoladigan bo'lsa chatda qoldiraveraman. Prosta silka uzoq qolishi mumkin emas. Blok keladi kanalga do'stlar. Shuning uchun o'chiryapman. 696. Oy bla, o'zbekim oladigan kunim ekan-da. Oladigan kunim ekan chisti. Dilshod, nima gap? Endi tinch, bizda zo'r bugun. Bugun bilano. Chisti zavatoy kun bo'yapti, ishoninglar. Zavatoy kun bo'yapti bugun Dilshod. Tak. Bittaning berib yubor oxirida. 8000 10000 ga bo'lsa ham, balans 30.